Olmaliq kon metallurgiya kombinatining yirik obyektlaridan bo'lgan Angren kon boshqarmasi o'z tarkibida bir nechta yopiq konlarni birlashtiradi. Murakkab jarayonlar olib boriladigan konlarning qo'riqlash xizmatini tashkil etish o'ta ahamiyatli. Bu borada idoraviy harbiylashtirilgan qo'riqlash xizmati xodimlari tunu kun o'z faoliyatini tashkil etadi. Angren kon boshqarmasi idoraviy harbiylashtirilgan qo'riqlash xizmatining 6-chi komandasi ham belgilangan vazifalarni bajarishda kamarbasta bo'lib kelmoqda. 20 iyul kuni mazkur komandaning 6 oylik faoliyati sarhisob qilindi. Komanda xodimlari ishtirokida o'tkazilgan yig'ilish xizmat boshlig'ining huquqiy masalalar va shaxsiy tarkib bilan ishlash bo'yicha o'rinbosari Aziz Boboxo'jayev, xizmatni tashkillashtirish bo'yicha yo'riqchi Bahodir Rasulov hamda komanda boshlig'i Jaloliddin Jo'rayevlar tomonidan olib borildi. Shuningdek, yig'ilishda komandaning qorovul boshliqlari Shuhrat Toshmatov, Ag'zam Saidquddinov, Farhod Nazarov hamda O'tkir Omonovlarning hisoboti tinglandi. Unda 6 oylik natijalar, muammo va kamchiliklar muhokama qilindi. İş faoliyatining doimiy nazorati natijadorlikni ta'minlaydi. Tahlil va tanqid ruhida tashkil etilayotgan uchrashuvlarda muammolar o'z yechimini topadi. Angren kon boshqarmasi idoraviy harbiylashtirilgan qo'riqlash xizmatining shu tartibda o'tkazgan uchrashuvida ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi.